Assalomu alaykum hammaga hurmatli do'stlar. Ahmad Diyor, Obid men. Ko'pchilik pitsada kim sizlar deydi. Mana sheriklarimiz, ya'ni bitta sherigimiz bor, Yusuf degan do'stimiz. Bugun hozir fikrimni aytaman. Bugun o'zi sherikchilikda o'xo nechta odamni ko'pchilik cho'chiydi. Sherikchilik nozik, shuning uchun nima desa bo'ladi, Alloh uchun sherik bo'lganlar. Biz endi kimdir sherikchilikda do'st bo'laymi, qilaymi, qilmaymi deganlar ichida tursa, qilinglar. Mana bugun biz endi yo'g'ini aytinglar mana. Xullas, bugun 4-chi filialimiz Beruniyda ochilyapti, Sariq bola pizzani 4-chi filiali va shu munosabat bilan bizni eng yaqinimiz, aka-ukamiz istagan bo'ladi. Hattoki oila a'zolarimiz bilan bunchalik ko'p vaqt o'tkazmaymiz. Yusuf jonni o'zimizdan qanaqadir kichkina bir hadya bo'lsa ham, narsini hadya qilmoqchimiz. Ya'ni shu mashinani niyat qilib oldik. Xudo xolisi 4-chi filialimiz ochilishi munosabati bilan Yusufga bugun mana shu mashinani sovg'a qilamiz. Gapiringlar sizlar. Bo'ldi. Sariq bola pitsani mana sizlar o'ylaganingizda birinchi bo'lib yo'q, bizning xayolingizga kelsak, lekin bunda eng ko'p mehnat qilganlardan biri Yusuf bo'ladi. Yusuf haqiqatdan mehnat qildi-ku, zaslujil dedi-ku, o'sha uchun mana kichkinagina bu arzimas sovg'amiz, ilohim oqibatimiz yo'qolmasin, hali bundan zo'r sovg'alar topshiramiz. Yusuf kommentariy kutaman. Pitsani ustki qismida biz bo'lsak, shundan tin Yusufda. Kelinglar, kelinglar, kelinglar. Kela qo Yusuf. Kelinglar. Men yana ajoyib san'atkorni taklif etganman. Men mana shuni eshitganmisizlar? Do'stim deding, dunyoning matnavi yolg'on. Do'st bo'lmaydi. Abdila janon. Avaz dengiz bitta gul biroz qarsangizlar, keling aka, keling. Shuna telefon qildim, mana bor haqiqat dedim. Shuna telefon qilsam, anaqa Farg'onadan bir-birimiz hammasi shuna gaplash. Assalomu alaykum desam, assalomu alaykum. Aka kimisiz bo'lmaydi desam, mana bir og'iz gapga keldilar. Aka rahmat. Gitarangiz qayerda aka? Bering gitara, gitara ol. Yo'q, anaqa gitaras, gitaras ijoqlamiz. Yo'q, mikrofonni bersin. Men hozir mana hamma mana Ahmadjon, Obidjon, Diyorbek, Yusufjon mana shu nechtamiz? 1 2 3 4 5 tamiz bo'lsa. 5 kishi mana birgalikda boshlaymizda. Qarsangiz qo'yinglar. Hali yana 100 ta filialni birga bo'linglar iloyim. Ko'pchilik sherik bo'lishni juda ham cho'chiydi. Ko'pchilik kimdir sherikchilik ishlaganmisansa, yaq deydi. Lekin sherikchilikda juda katta baraka bor. Agar hammasi halol bo'lib, bir-biriga xiyonat qilmasa, juda ham katta narsalarga erishsa bo'ladi. Shuning uchun Yusufjon, hozir men ashulani tayyorlab qo'ydim. Bizani kichkina arzimas senga sovg'amiz bor hozir. Qani havoja toshib, mana jentrani qabul qilasanmi? Avtomobili sanki yaxshiligingga haydagan. Aka bitta qo'shiqni boshlay. Ketdik endi. Qani? Qarsinglar bilan qo'llab-quvvatlab turinglar. Rahmat aka. Endi do'stlar, mana 19:00 ham ochdi. Bu yerda ochilish boshlandi. Endi barchalarni Alpomish muz saroyiga taklif etamiz. Bemalol kirsanglar bo'ladi. Ikkinchi qismi bu yerda boshlanadi. Ikkinchi qismi konsertda, ikkinchi qismi Alpomish muz saroyida bo'ladi. Bemalol kirishinglar mumkin. Hammangizga rahmat. Vaqtingizni ayamasdan mana ajratib kelganingizga. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Sizlar yaxshi bo'lamoq qara. Yaxshiligini bilasan. Yugur-yuguring ko'p. Menga bersiz, bodiga qadim. Juda yaxshi shamollar o'tsin. Faqat yaxshiligini haydagan. Faqat yaxshi shamollar o'tsin. Uydagilarni, yaqinlaringni xizmatini qilib yuring. Mana, diyor qaching. Mehnatlarda kichkinagina bu hosili. Hop, qani? Qani? Ha, bo'ldi. Ha, bo'ldi. Ha, buyursin. Tabriklayman. Ho, qatarishga o'xshatgan dokumentlar hammasi tabriklayman. Bo'ldi. Mana ichidan Yusuf, yaxshi kunlaringizni. Odam oqibat ketdi, egasichi. Qanday endi? Emotsiya. Qaki emotsiya? Emotsiya hamma narsa. Ketdik. Bir rasmni so'rayman.